o'zbekneft gaz koronavirus yuqtirgan xodimlar uchun kovid markazlarini tashkil etdi bir necha daqiqalardan so'ng bmt xavfsizlik kengashi afg'oniston masalasiga bag'ishlangan favqulodda yig'ilishi boshlanadi ishtixonda muftiy usmonxon alimovning janoza namozi o'qildi bugun o'n oltinchi avgust kuni samarqand viloyatining ishtixon tumani orlot qishlog'idagi eshon Temirxon to'ra jami masjidi Mufti muftiy usmonxon alimovning janoza namozi o'qildi va ta'ziya marosimi bo'lib o'tdi